Davlatimiz rahbarining tashabbusi bilan Toshkent viloyati Parkent tumanida O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi tomonidan muhtasham Zarkent sanatoriyasi foydalanishga topshirildi. İnsan salomatligi va manfaati har narsadan ustun. O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi pozitsiyasi ayni tushunchalarga asoslangan. İnsan qadrini ulug'lash va faol mahalla ila manzili dasturiga asosan Parkent tumanidagi So'lim Zarkent qishlog'ida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari sababli Zarkent sanatoriyasi qurib foydalanishga topshirildi. Sanatoriya qishloqning eng yuqori bahobo qismida Chotqol tog'lari yon bag'rida joylashgan Qo'rg'on mahallasi ko'rkiga yanada ko'rk bo'lib qo'shildi. Hududdagi Zarkent bobo hamda qushqo'nmas bilan xalqimiz orasida mashhur ziyoratgohlarning yonginasida barpo etildi. Dastlab yashil makon dasturi doirasida sog'lomlashtirish majmuasi atrofida ko'plab ko'chatlar o'tkazildi. Shu munosabat bilan tashkil etilgan tantanali tadbirda O'zbekiston Respublikasi prezidentining Toshkent viloyatiga tashrifi davomida berilgan topshiriqlar ijrosini ta'minlash, Toshkent viloyati hududlarini kompleks ijtimoiy-iqtisodiy rivojlantirish, aholining turmush darajasini yaxshilash va sog'lomlashtirish tizimini hamda tibbiy turizmni yanada takomillashtirish maqsadida amalga oshirilgan ishlar haqida batafsil so'z yuritildi. Bu yurtimizdagi tinchlik, osoyishtalikni muhtaram yurtboshimiz oborayotgan aql, dono siyosat ato etayotgan baxtni didori, baxtiyorlikni didori. Qorotun chiroyi chiroq bilandir. Tunni yoritganlar xushbaxt bo'lsinlar. Azizlik yo'lingga mushtoq bilandir. Bizni xush ko'rganlar xushvaqt bo'lsinlar. Xushniyat ko'ngilning tubidagi dur. Tabassum yurakning yuzidagi nur. Didor saodati baxsh etsin surur. Bizni xush ko'rganlar xushvaqt bo'lsinlar. So'zga chiqqanlarning barchasi tinch va osuda osmon ostida prezidentimiz boshchiligidagi islohotlarning beqiyos samaralariga to'xtaldilar. Shukronalikka yo'g'rilgan har bir kun yurtimizni rivojlanish sari eltayotgani haqida so'z yuritishdi. Shavkatli, bag'ri keng ulug' zotlarga buyuk xalq shavkatin etgaydir ato, inson munosibdir mukofotlarga, xalqi o'z burchini qilgaydir ado, buyuk bobolarning g'urur oridan bu millat to abad nomus orlikdir. Bir umr qolmayin el yurt qoridan halol xizmat qilmoq fidokorlikdir. Farzandlar baxtini ko'rmoq ham sharaf, vatan saodati buyuk saodat. Siz ku sadoqatin bir umr asrab to'g'ri yashamoq ham asl matonat. Hali jaholatga to'lug'dir olam, toki el yurt yashnab gullarga to'lgay. Sizday insonlarni o'stirgan xalq ham aslo kam bo'lmagay, qudratli bo'lgay. To'rt qavatli sihatgoh 150 o'ringa ega bo'lib, yotoq binosi, davolash bo'limi, oshxona, klub, kutubxona, ma'muriy bo'lim, laboratoriya, qozonxonadan iborat. Sanatoriy joylashish hududi, iqlimi, tabiatining davolash ta'siriga ko'ra yuqori nafas yo'llari, kardiologiya va asab tizimi kasalliklarini davolash uchun ixtisoslashtirilgan. Sanatoriy salomatlikni tiklash va turli kasalliklarning oldini olishga xizmat qiluvchi zamonaviy tibbiy asbob-uskunalar bilan jihozlangan. Eng asosiy korporativ xususiyatlardan biri insonlarga g'amxo'rlik. Bu yerda bemorlarga yuqori darajadagi xizmat ko'rsatish, tibbiy yordam va maslahat berish uchun rivojlangan davlatlarning tajribalaridan foydalaniladi. Majmuaning ishga tushirilishi bilan 100 nafar mahalliy aholi vakillarining bandligi ta'minlandi. Bugun juda ham quvonchli kun. Hurmatli prezidentimizni tashabbuslari bilan Zarkent qishlog'ida Zarkent sanatoriyasi ishga tushirildi. Bu sanatoriy oxirgi zamonaviy uskunalar bilan jihozlangan bo'lib, bu yerda balchiq, suv, past yuqori chastotali toklar bilan davolanish muolajalari oboriladi. Sanatoriy dengiz sathidan 800 metr balandlikda joylashgan bo'lib, yer tubidan sint moddasiga boyitilgan suv chiqadi. Biz shu sanatoriyada ishlayotganimizdan faxrlanamiz. Davlatimiz ayniqsa taraqqiyot strategiyasi bo'yicha olib borayotgan siyosatida inson qadri birinchi o'ringa qo'yilgan. Mana hozir qara 25 ga yaqin sanatoriya qurildi. Davlatimizni xalqni rozi qilish, xalqni qadrlash siyosat bo'yicha juda katta olib borayotgan islohotlardan biri hisoblanadi. Bahavo joy, hamma tomondan qulay.
birinci geldik nuraniler kele yaptı. Prezidentimizde nuraniler bu işin siyaseti juda qattiq olgan. Dam olishib o'zini sog'ligini yaxshilamoqchi. Ana shu sanatoriylarda albatta nazar solsam birinchi kuni nuraniler taklif qilinadi. Kasbim nuqtai nazardan ya'ni o'pka nafas a'zolari kasalliklari bo'limlarini hammasi aylanib chiqdi. Bu ingalatoriy, bu darsenval hamma muolajali o'sha yerda mujassamlashgan. Fizioterapiya, jismoniy tarbiya, massaj, issiqlik, fitoterapiya, lazer terapiya, psixoterapiya, dietoterapiya usullaridan keng foydalaniladi. Davolash bo'limida shuningdek asab va bo'g'im kasalliklariga shifo bo'luvchi yod bromli vannalar o'rnatilgan. Fitobarda dam oluvchilar uchun shifobaxsh tog' giyohlaridan turli damlamalar tayyorlanadi. Eng muhimi, sanatoriyaning birinchi dam oluvchilari yurtimizning turli hududlarida yashovchi el hurmatiga sazovor bo'lgan mehnat faxriylari, faollar, jamoatchilik vakillariga bepul yo'llanmalar berilib, salomatliklarini tiklashga imkon yaratildi. Katta quvonch bilan aytishimiz kerakki, bu yerda ishlayotgan xodimlar bizni juda yaxshi munosabatda kutib oldi. Bu yerda yaxshi dam olib, xordiq chiqarib, yana xalqimizga, vatanimizga xizmat qilamiz. Haliyli gektardan 20 tonadan uzum olamiz. Uzumlarni chetga eksport qilamiz. Mana shularni mehnatimizga hisobga olib, bugun mana yangi ochilgan Zarkent sanatoriyasiga dam olyapman. Hamma sharoitlar yetarli. Prezidentimizga minnatdorman. Sanatoriya dunyoning eng ilg'or sihatgohlari bilan bemalol raqobatlasha oladi. Yopiq bassen, turk hammomi, fin saunasi kishini yanada tetiklashtirib, sog'ligini yaxshilaydi. 83 yoshdaman. Xudoga behisob shukr. 5ta o'g'lim bor, 3ta qizim bor, 8ta. Yashash yaxshi, hammasi faqat mehnat bilan kun ko'rganman. Bari olmalman. Kampirim bilan 50 yil vaqtni yashab, yaxshi yashadim. Prezidentimizga 1000 marta rahmat. Sanatoriyalarni qurib, shunday xalqimizga dam olish imkoniyatini tug'dirib beryapti. 1000 marta rahmat. Sanatoriya hududi jahon andozalari darajasidagi landshaft, kichik arxitektura va har xil turdagi manzarali mevali daraxtlar, rang-barang gullar bilan bezatilgan. Zarkentni qat ko'targan shu Zarkent sanatoriyasida Zarkentda ishsiz bo'lib turgan yoshlar ish bilan ta'minlandi. Hududimizda infrastruktura yaxshilandi, yo'llarimiz yaxshilandi, stalbalar yaxshilandi. Zarkentga juda katta investitsiya kirib keldi. Buning orqasidan kichkina tadbirkorlik subyektlari ham rivojlanadi. Hozir mana mahallamdan 35 kishi ish bilan ta'minlandi. Albatta bu sanatoriya Zarkentni tashrif qog'oziga aylanadi. Juda ham muhtasham majmua bo'ldi. Toshkent viloyatidagi eng yaxshi sanatoriyalardan biri bo'ldi. Sababi juda ham ko'p tarmoqli. Sanatoriyaning ishga tushirilishi mehnatkash xalqimizga chinakam tuhfa bo'ldi. Yangi O'zbekistonga xos zamonaviy sanatoriya. Bu yurtimizda amalga oshirilayotgan ulkan islohotlar natijasi, aholi salomatligini mustahkamlashga qaratilgan yana bir ulkan qadamdir.